طوبى لمثلك حافظ القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله تبارك وتعالى الخمس دقائق رمضان كننا بزن نامالر مز يحشلي كنا يحسن و الله هر دائما بزن دين حق دي كلت يعني حبرنا اشتب يشتكلر مز دين غزلر يعني موافق حياتنا مزنا على بارشلي مز الله هوزا نصيب اتسن. رمضان آينه فضيلات لردن خصوصيات لردن هم مز جي مشهور معلوم لردن بتسد يمك رمضان آيده دعاء لرنا قبول بولشلي دعاء لرنا اجابت بولشيا bandaga Alloh subhanahu va taolon bergan ne'matlari cheksiz va mana shu ne'matlarning ichida eng ulug'lardan bittasi demak bu duo ne'mati. Duoda insonni hayotiga ta'sir bor. Insonni hayotini o'zgartirishlik bor, yaxshilikka, yomonlikka daf qilish, insonga yaxshilikni jalb qilish, yaxshilikni keltirish bor. Endi Ramazon oyida tabiiyki Alloh subhanahu va taolon va'dasiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bashoratlariga ko'ra demak duo ijobat bo'ladi. Iftorlikda qilingan duo, ro'zadorni qilgan duosi va hokazo va hokazo. Demak bizni qilgan duolarimizni Alloh taolo ijobatini beradi. Mana shu duoga taalluqli bo'lgan bitta dona oyat karimani zikrini keltirib o'tamizki, Alloh aytiladigan oyatni biz uchun foydali bo'lishligini o'zi muvaffaq aylasin. Alloh taoloning qavli a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ud'u robbakum tadarruan va khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Sadaqallohu azim. Alloh subhanahu va taolo aytibdi, ud'u robbakum. Robbingizga duo qiling. Allohga duo qiling, Allohdan duo qilib so'rang deb turib, undan keyin duoni sifatini beryapti. Ud'u robbakum tadarruan va khufyatan. Demak, Alloh subhanahu va taologa tazarru qilgan holatda duo qiling. Tazarrulanib xudo duo qiling. O'zingizni muhtojligingizni ko'rsating va maxfiy holatda Alloh subhanahu va taologa duo qiling deb Alloh taolo marhamat qildi. Bugungi kunimiz haqida agar biz nazar solib ko'radigan bo'lsak, duo bizning hayotimizda qanaqa? Alhamdulillah, biz bugun duo qilamiz. Duo qiladi xalqlarimiz, qaysidir majlisga o'tirsak duo qilamiz qo'l ko'tarib, taomdan so'ng duo qilamiz va hokazo. Duo ko'p, duoni o'rni bor, lekin duo ko'p bo'lishligi bilan birgalikda duoni sifatiga, duoni qoidasiga amal qilmaymiz. Qanaqa edi u desa, Alloh taolo aytibdi, demak tazarru qilib Allohdan so'rang, o'zingizni xor olib, o'zingizni pastroq olib, past ekanligingizni, xor ekanligingizni ko'rsatgan holatda Alloh subhanahu va taologa duo qiling. Hech qachon odam yuqoridan turib so'ramaydi. Dunyo misolida biron bir insonga agar ehtiyojimiz bo'ladigan bo'lsa, tepadan turib unga duoni, ya'ni ehtiyojimizni so'ramaymiz. Falon narsani menga bergin deb so'ralmaydi. O'zimizni uni oldida ojizligimizni ko'rsatamiz. Xuddi shunaqa, demak, duoda ojizligimizni ko'rsatishimiz uni asosiy shartlardan bittasi hisoblanadi. Ya Alloh, senga muhtojman. Zaifman, ojizman, nuqsonim bor, kamchiligim bor. Agar sen bermaydigan bo'lsang, menga biron bir inson yaxshilikni bera olmaydi. Sendan boshqa egam yo'q, sendan boshqa so'raydiganim yo'q deb turib Alloh subhanahu va taologa zorlanib so'rang. Tazarru bilan so'rang va shu bilan birgalikda demak, duoingiz maxfiy bo'lsin. Bu ikkinchi sifat, demak, duodagi maxfiylik. Duo oshkor qilinmaydi, duo baqirib, baland ovozda qilinmaydi. Duoni biz kimdan so'rayapmiz? Allohdan so'rayapmiz. Alloh qalbimizdagi narsani biladi. Alloh subhanahu va taolo pichirlab gapirgan gapimizni biladi. Endi haddidan oshishlik duoda, haddan tashqari ovozni ko'tarishlik bu duoni tartibiga, duoni qoidasiga zid amal hisoblanadi. Bu namolarni hammalari aynan mana shu narsaga ittifoq qilishgan. Alloh subhanahu va taolo demak oyatni davomida innahu la yuhibbul mu'tadin. Tazarru bilan Alloh taologa maxfiy qilgan holatda duo qiling. Alloh haddidan oshuvchi bandalarni yaxshi ko'rmaydi. Haddan oshib, haddan tashqari ovozni ko'taradigan, kibrlanib, malollanib, yastanib olib duo qiladigan yoki bo'lmasa qo'lini ko'targisi kelmaydi, duo qiling desa qo'lini kibr bilan ko'taradi, ko'targisi kelmaydi, ko'tarsa ham yuziga surgisi kelmaydi. Demak, duoni kayfiyatini agar sunnat bo'lgan kayfiyatini ko'radigan bo'lsak, kayfiyatda demak tazarruni ko'rinishi bor. Qo'limizni ochib, ko'krak barobarida ko'taramiz va undan keyin duo qilib bo'lganimizdan keyin yuzimizga surishlikda bizni ojizligimizni Alloh subhanahu va taologa muhtojligimizni izhor qilishlik bor. Qaysi bir bandani duosi sunnatga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, Allohni ko'rsatmasi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'rsatmalariga muvofiq bo'ladigan bo'lsa, albatta, albatta mana shu duo ijobat bo'ladi va bu duoda banda uchun xayrot, banda uchun yaxshilik bo'ladi. Alloh hammamizni duo qiluvchi va duosi ijobat bo'luvchi bandalar qatoridan bo'lishligimizni o'zi muvaffaq qilsin. Alloh barchamizga dunyoda va oxiratda o'zi yaxshilikni, manfaatlarni ato aylasin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.